Assalomu alaykum. Chimyonovs kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizga kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, chorva ishqibozlari. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Barashili mahallasida Anvar Zullah xonadonida, Azbeylarda xonadonida sotiladigan bittagina bo'lsa ikkita bo'najim bor ekan. Shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariya fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar, ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz biz kiritayotgan videolar muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Bolasi novvas. Xo'p, hurmatli birodarlar, narxlarni, bo'ylarini, yurish-turishini ko'rsatib beramiz. O'zlaring xulosa chiqarib, ko'rib, talashib, tortishib savdolashasizlar. Biz aytayotgan narx muhim emas. Biz vazifamiz mollarni ko'rsatib qo'yish, narxini aytib qo'yish. Qolgani oluvchi bilan sotuvchining o'rtasida havola. To'g'rimi? Bumola mol chiqaradi, sotsa ham o'zi biladi, sotmasa ham o'zi biladi. Yer ichishlari behuda holat aka. Mana shu g'unajim yo qochib qolgan yoki tayyor, mana shu g'unajim. To'g'rimi? Bari, mana shu. Yetaylik, mana shu ikki g'unajimdan boshlaylasizmi? Sigirga, sigir qilaman degan akalarimiz diqqatiga, g'unajim olaman degan akalarimiz diqqatiga. Masal, kuzgador boqsangiz ham, boshqa qilsangiz ham. Mana ikkalasi ham bir xil bo'ladi. Shoqlari ham bir xil. Etvashi ham bir xil. Yuring, yetalaring, yetalaring. Boramay tur, mol. Og'zim yopdi. Sherigi darvoza. Qarang, unajinlar. Ikki urasa parda. Masa para ekan-e. Mana yelini qarang, oq yelini ekan mana. Yelinlar ekan. Yaxshi. Ko'stemasin, zo'r. Qarang. Yevichlar ham xudo. Yemişler şikayetli. Yemiş bu da. Kete ne var? Göstermez. Bunlar niye engel? Yakşı. Bozor'da Kumtipe Bozor'a kop çıkan arkasına torağız. Kumtipe Bozor'a kop çıksız, kaç etsiz? Hünet orasız. Nasip bir gün adam talaşıp torçup da dolaş oradı. Yemese içmese kaytarı oladı. Erkekler yemese içmese bu eti bu muydu? Eti buna kayan bu muydu? Kasanım oldu, eti balant bu muydu? Çe yolda boradı, çarçak boradı, bir iki gün yaka baka buluşu mümkünü. Şoklarını yakışlayıp koruyun. Şoklarını koruyun. Yavaş. Aşkın uzun hem sotolarımızı? Sotolarımızı. Sigir kınamadı ya, görelimizi. Yani kurbanıyla. Ye yavaş ek ya. Yavaş, yavaş. Yakışı. Hey, ne çüpelerin var John? Buraya koyun kadar, bites gapırı. Bites gapırı mı? He. Talaşmışsın. Ne kattan bile, talaşar mı belki? Neçə? Hə? 21 də 50, 22 500 min hərinə qəbərəm. 10 milyon 200 mindən. Hə? Vadi belə dəstəpkəsini qəbərəm. 20 milyon deyib qoyulur, 10 milyondan. Kamını qəbərəm. Bittə sorab qoyuşum mümkün dəstəpkəsi ham var da, bittə sorab qoyuşum. Ha, bittə sorab qoysan ham kəlişə bilərsiz. Mən qarayım. Cübü 20 milyon kamı var. Qan deyib durayım. Ha. Cübü. Alohida alohida bo'lsa 10 million 250 mingdan kam bor. Bo'laveradimi? Hisob bo'ladi. Ha? 250 million yo oldiradi yo sotiradi. To'g'rimi? Bo'ldi, bo'ldi. 250 million. Shunda cho'ntingizga alinib qo'yasiz. Olarasiz sigir qo'lingizga. Ha, yaxshi. Yaxshi bo'lasizlar aka. Agar mabodo qochib qolgan bo'lsa, qochib qoldi. Bo'lmasa bu qotala bo'lyapti mana shu. Yelilari ham yaxshi ekan. Hop. O'zimiz mesi sigirlarda anaqali zotdor bas. Yana katta bo'lsa, ozgina katta bo'ladi. Bir 10 sm, 15 sm katta bo'ladi. Ro'zg'or bob sigir bo'ladi. Yaxshi. 10 million so'mdan kami bor. Yopishdi. Ha. Belo'ring. Belo'ring. Yemasa chimsa qatar olma. Bu mol 3-sinfmi, 4-sinfmi mana shu sigir bori shu. Bo'yi 1.20 plus minus. Oq yelin yuvashligi yaxshi. Bolasini ovoz. Sog'ilgan jarayondan, sog'ib qo'yilgan ekan. Ana u ana yelinlar bo'shab bo'shab yotibdi. Ko'rsatdim-a yaqinda, yana bitta ko'rsatib qo'yay. Ana, ko'rdinglaringmi? Idirib bunday sog'ib bersangiz ham beri, tushishini bitta ko'rsatib beraylik, narxini aytaveramiz. Chiketdi-chiketdi bas balasi. Hamma u tanjon. Nech kunlik bo'ldi balasi? Bola, bu qacha? Bir hafta 10 kunlik bo'lib, chinni turibdi. Bir hafta 10 kunlik bo'ldi. Bir hafta 10 kunlik. Narxi yetib olasan. Akalar bozorda 10 millionga ham mol bor. 30 millionga ham 50 million. O'kuni ikkita sementlar chiqardim-da, qarang. Bog'bondan. Bog'bondan ikkita sementlar chiqaruvdim. Kommentariyaga kimdir yozilmaydi, sotilmaydi deb yoz sot etishgan ekan-da. Sementalni ko'rsa dahshatda.
yerga sotirib ketyapsan mentalam. Hali bog'bonni chiqargani. Bormi? Ko'rdim, ko'rdim. Men tunni ham qildim. Ha, mollar yo'q. Bering ham sog'masiz. Bitta idish olib kelmang deb qilib berganingizdan mayli. Mayli, yetalaring bo'pti. Xo'p, o'sha men o'zim ham narx qildim desa mentaldi. 33 million narx qildim. 33 million. Anvarjon? Ha. 37 ga sotilibdi. O'sha bo'g'ozi bor-ku? Men ham telefon qildim, to'ppa to'g'ri gapiradi. Narigisi 45 million 500 ga sotib, ikkita bo'ladi. Bo'lasizmi? Bu bozor, bu bozorda qolib yo'q. Kimdadir qimmatli qiladi, kimgadir arzonlik qiladi. Kimgadir farqi yo'q, mol bo'lsa bo'ldi, olaveraman deydiganlar chiqadi. Nasib. Karvon ko'p rizqi bo'ladi. Ha, nasib degan hasbiydi. Olam, olasiz. Karvon ko'p rizqi bo'ladi. Necha kunlik dedingiz? Bir haftadan o'tibdi bo'lasiz. Bir haftadan, yaxshi. Ustida ham nihoyatda jani bor, qo'yib olgan. Nechta suti bor ekan? Zo'r bo'lsa o'nta beraman, 8 litrga olishi kerak. 7 litr deyaveraylik. Ha, 7 litr, 8 litr topib beraman. 7 ta 8 ta suti bor. Yemasa, ichmasa, o'zini-o'zi emsa, ha? Ya'ni dimlab adaq qilamiz, ammo men 10 ta beraman. Ha, bolasini tirsanglar ham yaxshi ekan. Ha. Sal kunda, xudo xolasa 6 oydan ovoz katta bo'lib qoladi. 6 oydan o'zi yaxshi pulga sotilayotgan bo'lib qoladi ovoz o'zi ham. Faqat qaytaring, qaytaravering, mana shu yerga qaytaravering. Bo'laveradi. Bu belab qo'yasiz. 5 ming narx etamiz. Bu narxga qilib beraymi bo'lmasa xon? Narxi ham arzon, shalvarni qilib. Yopishtirib yotavering, yopishtirib. Sotiladigan qilib holat bo'yi 15-20 pelismenis. Shunaqa bo'yi 15-20 pelismenis shunaqa. Bo'yi kichkina ekan, deb nima qilmanglar? Bo'yini ham to'tga yutyapman. 1 metr 15 santimetr. Chani Kaleski variantidan-da. Ha? Tikyo dia. Kaleski variantidan. Bir yerda o't bilan ikki mahal to'yadi-da. Ha, ro'zg'or nima ular? O't sog' yelindan ko'rsat. Nech bu? Narxmi? Ha, yopishtirib aytaman. Olib qo'ysin. Bu qancha? Ha. 16 ga ham. 15 ga ham bording. Tamom. 15? Ha. Ya 15 ga. 15 ga ham bordi. To'g'ri kelmaydi, hoji. To'g'ri keladi. Baraka. 15 yarim kam bordi. O'tgan safar bo'lasin, to'rasin narxlar chiqqan. Buni sinovoz shu bor. Uni yo'lini katta etdi, ha. Odam mazza qilayotgandir. Mazza qil, bu ham mazza qiladi. Yerini ko'rdingizmi uni yerini? Tag'i sutni olaydi-da. Aka, dimlasi chiqaveradi. Biz ham bugun buni chiqarish nima yo'q edi-da, o'shani chiqarib ko'rdi, aka. Ha. Qanday sherik? Sherik qilib, bering ikkovini ham sog'ing, bo'ldi. Sog'ib bering. Bo'ldi, bo'ldi. Yoratda bu bola sog'ishdi, bo'ldi. Yelindi zuvmayapti ham. Bo'ldi, rahmat, azbi, shamdik. Aka, bega xijolat, aka. Bo'ldi, gap yo'q, hisob. Bo'ldi, Anvarjon, 15 deylik, ketsin shu. 15 yarim kamimi bo'lasiz, bu qancha? Yo'l kirasini kelishib olasizlar. Bu qancha? Bir olgandan bir mazza qilsin, xursand bo'lsin shu kunlarda. Xudo o'zi aka qimmat aytmayapman. 18-17 demayapman. Bo'lamiz, he? Xo'p, hurmatli birodarlar, telefon raqamlari sarlohada 90-563-40 nechida? 563-41-41. 81 telefon qilaverasizlar. Biz ha 15 yarim million kam bor. Biz aytgan narx muhim emas. Savdolashasizlar, olib borib beradi. Dastlabkasi yetkazib berish bepul. Lakasa tashlaysizlar. Bu yoq ham tashlaydi, sizlar ham tashlaysizlar. Olib borib beradi. Ko'rgani kelsalaring, bu yoq tashlab beradi, to'g'rimi? Xohlasa hojak hakka borsa. Zakolatchi zakolat. Zakolat tashlab berishsiz. Xudo olsa, o'zimiz vodiydan bo'lsa, shanavar. Ma'qul. Hurmatli birodarlar, aziz vatandoshlar, akalar, ukalar, videolarimizda, so'zlarimizda xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa. Yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang, biz yana uchrashamiz, salomat bo'linglar. Xudo xolasi. Bo'pti. Telefon qilinglar, chiroyli qilib beramiz. Xo'p.